Assalomu alaykum do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Siz bilan Jahongir Jamol dedim. Siz Jahongir Jamol kanalini tomosha qilyapsiz. Albatta kanalimga obuna bo'ling do'stlar. Like bosishni unutmang. Bo'lmasa do'stlar, sizlarni ko'p kutirmaymiz. Videolarimizni boshlaymiz. Albatta kuningiz xayrli o'tsin. Kuningiz xayrli o'tishini tilagan holatda videolarimizni boshlaymiz. Qani ketdik. Do'stlar, bugun biz Moskva City shahridamiz. Mana yonimizda turgan bino juda ham ajoyib qurilgan ekan. O'zingiz ham do'stlar ko'rib bir baho bering. Agarda Moskva City'ga kelmagan bo'lsangiz, do'stlar bir kelib ko'ring. Juda ham zo'r ishlangan bino qurilgan. Hozir mana bu to'g'ri biz turgan yerimiz do'stlar, Moskva City'ning davomi qurilyapti. Hozir uyetdan ko'rsataman sizlarga. Qani ketdik. Mana do'stlar, shu yerda qurilish ishlari ketyapti. Moskva City. Agarda do'stlar, videoroligim sizlar kachisimas zo'r chiqmasa uzr, lekin kameradan cho'tka olmaydi. Shunday bo'lsa do'stlar, sizlarga bir ko'rsatayin deb olyapman. Do'stlar, mana mashitda Moskva City'ning nomi qurilyapti. Mana yuqorida tepada kran ishlayapti. Mana bino shu bitib tayyor bo'libdi. Orqa tarafimda esa Moskva City. Moskva City'ning nomi. Lozim mostdan o'tdik. Qarshimizda Moskva City. Mana bu yonimda turgan maydonda qurilgan bino. Kechqurun juda ham chiroyli ko'rinadi. Vau, juda ham ajoyib go'zallik. Bu yer do'stlar stenka ekan, parkovka hali bitmabdi. Allamatda ish ketyapti, mana bola ishlayapti. Havo ham sovib ketdi. Mana do'stlar, qarshimizda o'sha monitor ekranda qurilgan bino. Do'stlar, bu yerda hop, shisha qurilgan. Ajoyib. Ba'zilar ular shuni ko'rmasa degul emas. Oyni do'stlar, ajoyib manzara. Thank you.
Xudoga gap yo'q do'stlar. Mana do'stlar, o'sha mashhur bino Moscow City'dagi eshik qurilgan. Ochig'i dizaynerga qoyil qolish kerak. Turda ustalar mana havo ham o'zgarib ketdi juda. Yomon bo'ldi. Do'stlar, hozir men Mayitdagi mostdan o'taman, nariyog'iga. U yerdan juda ham zo'r ko'rinadi Moscow City. Biz hozir do'stlar Moscow City yonidagi mostda chitamiz. Most nomi Lochie Most. Hozir betdagi yonimizda kulayotgan bu yaxtalar. Mana quyosh chiqib ketdi do'stlar. Havo ochib ketdi. Do'stlar, mana sizga aytganimdek, Moscow City. Vau, juda ham ajoyib.